Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim, meni qo'llab-quvvatlab turgan yurtdoshlarim, yaxshimisizlar? Joningizlar sog'mi? Charchamayapsizlarmi? Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Baxtimizga hamisha hamma vaqt sog' va salomat bo'lib yuringlar. Mana endi o'zi Xudo xohlasa sizlarga ham bir narsani ko'rsatib o'tay. Ishonch hosil qilishlik uchun hurmatli qadrdonlarim, kamerani o'g'irib olaman va sizlarga ko'rsatib o'taman. Xo'p, hurmatli obunachilarim, mana bu Suxoy Malako va EK Plus bor bu yerda. Mana yerda gezma mana bu yerda suxoylar, mana setkani ko'ryapsizlar. Mana bu yerda chekishlarni har xil turidan, mana har xil turidan, mana bu yerda patri bilan gijda nonga va qo'shimcha yana chekishlarimiz bor. Mana biz granitsiga yetib keldik. Qo'qondagi granitsidamiz. Hozir buni tojikistonliklar yaxshi tushunadi. Patar tamojniydan o'tkazib yuboryapmiz. Hozir jiyanimizdan, mana o'zimiz boshlamizda kelganmiz. Mana shu Islomjon ukamni bilasizlar, mana Bahodirjon. So'rashib qo'yinglarchi. Assalomu alaykum obunachilar. Yaxshimisizlar? Qizimsizlar? Hozir mana endi yetib keldik, Xudo xolasa mana tamojni etamiz. Inshaalloh jo'natib olamiz va kimga qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar telefon qilsanglar, ekran ustidagi raqamlarimizga dastavkalarimiz bor va jo'natib beramiz.